Oho, shuncha negativ. Bu qiz boylik uchun o'zini yosh kattaga tegib olibdi. Bu qiz faktически 18-19 yoshda xo'jayinning yoshi katta bo'lgani uchun pretvariatsiya qilyapti 30 yoshda. Bu qiz ikkinchi xotin bo'libdi, shuni tegib olgan. Bu amakini necha pul bor deb o'ylaysizlar? Bla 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 bla. Davay kelinglar oydinlik kiritamiz bu masalaga. Birinchidan, yoshim 18-19 yosh bo'lishi nereal holat, chunki katta o'g'ilcham 5 yosh bo'ladigan bo'lsa, men 13 yoshda tug'gan bo'laman. 12 yoshda turmushga chiqqan bo'laman. 10 yoshimda universitetni tugatgan bo'laman. 5 yoshimda universitetga kirgan bo'laman. Это нереально. İkinci masalaga keladigan bo'lsak, oramizdagi unaqa farq katta emas. 6 yosh, o'sha 36 yoshdalar, men 30daman. Uchinchidan, boymaslar. Manam, xo'jayinim ham o'rtahol oiladan bo'lsa. Так что давай не будем обсуждать людей, не зная их, окей? Okay?